Miko Kids do'konimizdan sizlar kutgan aksiyalar boshlandi. Sizlar ko'rib turgan barliq tovarlarimizga minus 50% скидка larimizga start berdik. Aksiya kunlarimiz oz, yetishib qolingizlar. Ertang 10-iyuldan 17-iyulgacha bo'lgan aksiyalarimizga ulgurib qolingizlar. Bizdan qanday tovarlar topasizlar? Turkiya jana Xitoydan keltirilgan original tovarlar, jana bizdan 0 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan bollarga jana qizlarga boshdan oyoq kiyimdir. Bizda assortiment ayabay ko'p. Kelsangizlar, yo'q narsani o'zi yo'q bo'lgan do'konimizda bunday modellaridan bir sizlar ko'rib baho berib qo'yingizlar, kelasizlar. Misol uchun, bahosi 700 so'm bo'lsa, 50% скидка si bilan 350 so'm. Ha, 1000 so'm bo'lsa 500 so'm, 2000 so'm bo'lsa 1000 so'mga aqchasini to'lab ketaverasizlar. Biz безвыходной da har kuni xizmatingizda bo'lamiz. Ertamanki 10 dan tungi 10 gacha kengroq kelsangizlar bo'ladi. Kelayotgan школьный sezonga ishlaysizlarmi? Ova, albatta ishlaymiz. Yo'lda kelib yotgan katta assortimentlar bilan школьный tovarlarga ham kelasizlar va bu yerda turgan tovarlarimizni minus 50% скидка qo'yar ekanimiz ham ayni sababi shu edi. Bizning darak Qirg'iziston O'sh shahri, Qurmonjon Datqa ko'chasi 580 da joylashgan Miko Kids atindagi do'konimizda baringlar kutib qolamiz. Orientirlarimiz Do'stlik Круговой yoqdan kirib turiblar. O'ng yoqdagi Xonsaroy kafesiga почти напротив, yo'ldan so'l tarafidagi Miko Kids Детский Мир do'konimizda baringlarni kutib qolamiz.